Loyiham nomi Future of Tsul deb nomlanadi va uni maqsadi Toshkent Davlat Yuridik Universitetiga suhbat asosida qabul qilinadigan barcha talabalar, ya'ni Toshkent Davlat Yuridik Universiteti qoshidagi akademik litsey va yuridik texnikum o'quvchilarini Toshkent Davlat Yuridik Universiteti suhbat asosida o'tkazish to'g'risida ma'lumot berish va ularga suhbat asosida o'tgan talabalar tomonidan o'zlaridan kelib chiqqan holda tavsiyalar berish nazarda tutiladi. Maqsadi ham shu nomlanadi. Loyihamizni o'tkazish tartibi, ya'ni bir oyda bir yoki ikki marotaba yuzma-yuz ko'rishgan holda akademik o'quvchilar yoki texnikum o'quvchilari bilan birga yuzma-yuz ko'rishgan holda mulohazalar olib borish va tajriba almashishdan iborat hisoblanadi va loyihamizdan kutilayotgan natija shundaki, Toshkent Davlat Yuridik Universitetiga yanada ko'proq saralangan talabalarni yig'ish va suhbat asosida yanada ko'proq talabalar qabul qilishdan iborat.